Aziz farzandlarim, sizlarni O'zbekistonning eng katta boyligi, bebaho xazinasi sifatida yuksak qadrlayman. Shu bugun tarix yaratiladi. Shu bugun muxlislar orzusiga yetadi. Tarixiy natija arafasida turibmiz, do'stlar. Biz ularga har qachongidan ko'proq ishonamiz. Timur Kapadze, jamoa, hammamiz. Yigitlar, Qaytaramiz. turib beramiz, sabr qilamiz. Jahon chempionatidamiz! 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Biz futbolda ham Osiyoda eng zo'rlardan birimiz. Butun o'zingiz bosh jamoaga O'zbekiston iftixori unvoni beriladi. Bu bayram barchamizniki va butun mamlakat hozir ekran qarshisida. Xudoga shukur. Biz o'ynashga boramiz, lekin muxlislarimiz мороженое yeyishga boradi. Xudo xohlasa.